Экөө тең 50тенби? Жок, ол башка. А башка бирөөнүкү? 50 000 сом дейт буканы. Бунусу дагы 50 000 сом экен. 1,5 жаш экен. Экөө тең 50 000 сомдон. 1,5 жашта баасы 50 000 сом ками бар. 65 000 сом дейт. Foydasini ol. Foydasini ol. 2 жаштагы бука 75 000 сом ками бар. 65 000 сом ками бар экен. 60 000 сом дейт. Ками бар экен. Кызыл түстөгү бука. 75 000 сом экен. Экөө 120 000 сом экен.